Haval Jolion 2 million 900 ming so'mdan 36 oyga foizsiz muddatli to'lovga. Isitish tizimiga ega bo'lgan zamonaviy multi-rul, adaptiv cruise control, chiziqlarni nazorat qilish funksiyasi, head-up display, raqamli tablo, zamonaviy boshqaruv multimedia tizimi, o'z-o'zini avtomatik tarzda парковка qilish funksiyasi. O'rindiqlarning barchasida isitish hamda sovutish tizimlari mavjud. Qolaversa, ikki zonali climate control, simsiz quvvatlash tizimi, auto hold funksiyalari mavjud bo'lgan, ha, aytgancha, qo'shimchasiga kattagina panorama lyuk. Haval Jolion avtomobilini Haval ADM Aster Navoiy avtosalonidan 36 oygacha foizsiz muddatli to'lovga, albatta o'z nomingizga, oylik to'lovlar esa 2 million 800 ming so'mdan boshlab xarid qilishingiz mumkin. Haval Jolion avtomobilining 3 ta pozitsiyasi mavjud bo'lib, 3 xil rangda Haval ADM Aster Navoiy avtosalonidan tayyor holatda xarid qilib, minib chiqib ketishingiz mumkin. Avtomobilimizning pozitsiyalari o'rtasidagi farqni bilishni istasangiz, hoziroq Instagram sahifamizga obuna bo'ling hamda izohlarda plyus belgisini qoldiring. Batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizda ko'rsatilgan telefon raqamlariga murojaat qiling. Manzilimiz Karmana tumani, Mohinur to'yxonasiga yetmasdan joylashgan Aster Auto City Navoiydagi Haval ADM Aster Navoiy avtosaloni. Barchangizni avtosalonimizda kutib qolamiz.